Bu kuchni qayerdan olyapsiz deyishadi. Xafa bo'lmaysizmi, biror marta xafa bo'lmagansizmi, g'amgin bo'lmagansizmi deyishadi. Men aytdim, Alloh meni hatto ko'zimni ko'r qilib yaratganda ham, tilimni soqov qilib yaratganda ham, barmog'imni qimirlatib bo'lmaydigan darajada shol qilib qo'yganda ham, shu holatda yaratib turib iymonni qo'shib berganiga men shukr qilaman. Alloh taolo agar meni yaratmaganda shunday buyuk zot, olamlar Robbisi borligini men qayerdan bilardim? Yaratdi, iymonni berdi, bildim shuncha mehribon zot, buyuk Robbimiz bor ekan. Ey maşallah, barakat. Allah razı olsun. Barakalla, barakalla. Alhamdulillah. Kechalari turib